Erkak kishini 50ga bormasdan infarkt qilib, kasal qilib, sil qilib, tugatib, tamom qiladigan narsa bu xotinini noshukurligi, ochofatligi, jag'ini tinmasligi ekan. Xotin kishi boru, noshukur bo'lsa, ochofat bo'lib, jag'i tinmaydigan bo'lsa, erkakni uydan bezitib yuboradi. U erkak uyga kelgisi kelmaydi, chunki uyga kelsa, uyda doim, вечно janjalda. Uyga kelsa, unda uyda bayramona shukuh, chiroyli kutib olish yo'q. Uyga kelishiga uydagi xotin bir qoshini ko'tarib boshlaydi. Bechora erkak bezib ketganda, bezib ketgan. Ko'chaga chiqib unga bunga dardini ayta olmaydi, yig'lab ichidagini chiqarib yubora olmaydi. Erkak kishi hech kimga aytmaydida, ichiga yutib, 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 oxiri infarkt bo'lib, kasal bo'lib, tugab ketar ekan. Ko'chada svetofor tagida yoki oshxonada bir yerda o'tirganda nima bo'pti desa, tappa etib yuragini ushlabdi. Uchinchisi ekan, yuragi ustiga eribdi, ketib qolibdi, ketib yuboribdi. Nimadan? Shu uydagi muhitni yaxshi emasligidan, uydagi janjal jarbalardan, uyda chiroyli kutib olmaganligidan, chiroyli kuzatib qo'ymaganligidan, uydagi ayolni ochofatligi, noshukurligi, jag'ini tinmasligidan. Agar uydagi ayol aqlli, dono bo'lsa boru, oqil ayol bo'lsa boru, u erkak kasal bo'lmaydi u.